Qarsak chalinglar, asalchalar, qobiliyatli mehmonlar. Qarsak chalgan insonning qo'lidan ko'rmasin. Do'stlar, mehmonlar, kechamiz to'y tantanamiz davom etmoqda. Hammalarga omadlar tilaymiz. 5 daqiqa vaqtingizni, zamoningizni olamiz. Kuyovimizga mehribon opajonlari davramizda ishtirok ettirdilar. Hurmatli do'stlar, aziz mehmonlar, bugungi priz sovrindorlari bor. To'y sohibi sohiblaridan priz qo'yilgan. Ismoil ukamizdan aziz insonlar nomidan priz qo'yilgan mehmonlarimiz to'y davrasiga chorlab qolmoqchimiz. Xizmat qilganlar, raqsga tushganlar hammanglar. Aylara, Rushana, Zavura, Qobul jiyanlari, Muhiddin oshnasi, Azimjon ukalari, Rahmon ukalari, kelinning chechalari, Muyassarxon bor ekan aramizda, kelinimizning chechalari, Ruhiyaxon opalari, Zamilaxon ammalari. Davra boshlarasi bo'lsanglar, Ismoilning opalari, singillari. Opajon, singil, siz kelinga prizdan qo'shib qo'yasiz. Ketdi ajoyib so'zlar bilan qo'llab-quvvatlaymiz. Rashid bor, meni oshnam Rashid. Rashid, Rashiddan ham sovg'a sovg'alar bor. Rashidning kelinlari, singlim, kelin prizlar bor. 100 minglik priz Rashiddan qo'yildi. Bir daqiqa uchun qo'yildi. Mana shu Rashiddan qo'yilgan prizdan Rayim ukamga bermoqchiman. Rayim, Rayim bor aramizda. So'nchi ukam, Rayim. Rayim ichib yotdi. Rayim chaqir qo'yildi. Rayim, Rayim uyalib ketdi, nima bo'ldi? Rayim, Rayim ketdi deydi. Rayimga bitta o'ziga chalib beriladi. Rayim uchun 100 ming priz qani ketdi. Yaxshi o'ynaysan, Rayim. Hamda kuyov-jo'ralar Ismoil jo'ra boshini yubordi menga yoniga. Jo'ra boshi kelsin, jo'ra boshi. Kuyov-jo'ralar bitta kelinglar. Adolat singillar kelib qo'yinglar. Adolat singillarga bitta priz bor ekan. Adolat singillar uchun bitta muzika chalib berasiz. Ma'qul. Marhamat adolat singillarga. Qani ketdi asosan bilan qo'llab-quvvatlagan xotin. Adolat. Uyalib turasizlarmi yo kelasizlarmi davramizga? Kuyov-jo'ralar davramizga kelasizlarmi? Kutib sizlar. Shavkat aka. Ismoil, jo'ra boshlarni yuboringlar menga yoniga. Kuyov-jo'ralar. Kuyovimizning do'stlari, kelinimizning dugonasi. Imom rasmdan so'ng qo'yaylik. Venusli salon. Venusli salon. Resim chekma abi. Şimdi resim çekmeyin. Minus suyu savob bo'lsin, chekmang shunda. Kuyov jo'ralar sizlar kelinglar, o'zim ukalarim. Bugungi oqshomimizda bekama ko'z xizmat etib turgan yigitlar. Ismoil, assalomu alaykum do'stim. Assalomu alaykum. Mana shu yigitlarga qarasang, mana shunaqa bir gap bor-da, yigit yursa dedi, yerni talqon qiladi. Ko'ytandog' yigiti yursa, yerga savlat beradi. Mana shu Ko'ytandog' yigitlari bugungi oqshomimizda xizmatda. Ismoil, do'stlar, yoningda eng turgan aziz insonlaring bor, do'stlaring bor, san baxtli insonsan. Hammalar shumi? Boshqa yo'qmi? Shu, ha? Bu qadar yetadi. Mana shu yigitlar bugungi oqshom yaxshi niyatlarni, samimiy tilaklarni aytmoqchilar. Singlim, siz kelinglar. Azizlar, Ismoil, mana shunga 200 lira priz berasan shu kuni oqshomida. Kisingda bo'lsa, yo'q qil. Chunki kelinimizning dugonasi har bir detallarga qarab turibdi-da, yo'q. Bu do'stim, bratishka, sen kuyov jo'ra, ha? 200 lira pulni olib qaytdi mana shu singlimizga. Mana shu prizni berasizlar, chunki kelinimizga eng bir diqqatli qarab turgan insonimiz Guldiroz qarsa echaramizda. Rahmat singlim. Bugungi detallarga, har bir narsasiga yaxshi qarab turibsiz. Mana bu 200 lira olmang singlim. Boshingiz omon bo'lsin. Bitta yaxshi niyat aytib qo'yasiz, marhamat. Hurmatimiz bor. Dinora, Ismoil, Mayli, qarsak chalib qo'yamiz. Kuyov jo'ralardan yaxshi niyat eshitamiz. İsmail, aşnam Dinara kelinime mutluluklar dileyim. Baxtlı ol aşnam. Ne arzu niyetler olsa jürmem. Şurada acırgan aşkını anlattı. Türkmenistan'da acırgan aşkını anlattı. Kutlayımız. İnşallah sizlerin mutluğuna konayım. Kutlayımız aşnam. Aşna Gorka. Gorka! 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 Eyvallah. Ayıp lan, ayıp. Aşnam İsmail, kelinimiz baxtli bor. Dunyodagi eng baxtli bir mashg'ulotdan biri bo'ldi aşna. Turkmanistonda aşnadan anlattı. Rossiyada jurgan aşna anlattı. Kutlayman da aşna, bir umr baxtli ol aşna. Gorka aşna! Gorka! Ey yaşa, baxtli ol aşna. Rahmat, boshinglar omon bo'lsin. Endi Rashid do'stimning oilasidan, Rashid men yaxshi ko'rgan do'stim, Rashidga kelinglar. Oilasidan konkurs o'yinlari bor. Rashid turon kichkina boshini mana farzand tug'ib qo'ygan. Bir rasmasi chalamiz. Ilohim keyin boshqa shaharda yaxshi niyat aytasan, aytmaysan. Bitta muzika berib qo'yinglar. Rashidning oilasidan konkurs o'yinlari. Kimdir kim bo'lsin? Endi hech kim qo'shilmasin. Kuyov jo'ralar qiraya chiqib turinglar, kuyov jo'ralar. Kelinimizning dugonalari faqat ikkovi yarim chiqib tursin-da, ikkovi bahslashsin bugun. Kim yutsa hayotda ro'zg'or yutadi, oila yutadi. Ismoil, не подводи, братишка, паники, ajoyib so'zlar bilan degan holda Ismoilga emas, ro'zg'oringizga g'olib keling. Ro'zg'oringizni shunaqa tinch totuv tutingki, kelinposhsho erni er qiladigan ham, qaro yer qiladigan ham xotin degan ekan. Siz evingizni er qiling, davlatdan davlat bering. Uylar, imoratlar solinglar, mashinalar ko'zga olinglar. Har doim omad, Ismoil, baxtingni bersin. Dinoraxon bilan Qo'chqardek o'g'il, Parizodadek qizlarni bersin. Ayang, adang baxtingga quvonsin. Hech qachon yig'lama. O'ksinma do'stim. Omad senga baxt bersin, hamda chiroying bersin. Pastaya olib, Venusdek salom. Shirin taom to'rt kesish marosimiga navbatni bera olsa, to'y muborak bo'lsin. Omadingiz rahmat, baxtli bo'l. Pastayalon Mehmet aka. Umring shiddat kabi shirinlar bo'lsin. Ustidagi gullar kabi ochiqlar bo'lsin. Hamisha har doim baxtiravon bo'lsin. To'ylaring muborak, ayyom muborak. Şampan şaraplar getirin ki otururlar şampansın. Rahim sağ bırakışka Rahim. Rahim. Şampan şarapları bugünkü akşamımızda. Bir dakika bana bak. Bir dakika şuraya bak. Tek tek. Я желаю вам счастья и Şampan şaraplar bugünkü akşamımızda Zoir dostumuzun acayip teşekkürler aslında. Zoirçi, spasibo, bratishka. Kasene işim yaptı. Yuduruz kasene. Buraya basmayın. Anlaymayın. Көтенбе, зажигаем по полному сегодня вечером. Kelimizin dugonalariga, kuyovlarimizning jo'ralariga qarshi Baxtli bo'linglar. Pastga chiqarish, qadoqlarni ko'taringlar. Tamam, tamam, tamam. Hey! Hey! Ayqaz. To'raqul akamdan Ismoil. Pastga chiqar reis. Al, al, al. Ismoil. Ismoil. Boshqa qo'l. Umar. Qarsilar ostida. Bir müsaade edin ya, çekelim ya şuraya ya. Bir dakika, bir dakika, çekilsene, çekil, çekil. Markol, boshqa qo'l. Ozgina vaqtimiz saqlab turibdi-da, shu pastdan chiqarib olaylik. Xo'p. Yeter, yeter ya, yeter ya. Şey, cüzük lan. Şevket Bey. Şevket aka. Şevket aka. To'raqul akamdan yop turinglar-da muzikani. To'raqul akamdan Qizlarxon yengamdan SMS keldi senga do'stim. Qarsak chalinglar, mana shu yigitning adasi Rashid, sen yonda tur. Rahim nerede? Rahim. Rahim menga WhatsApp'dan yuboribdi-da. Rahim. Recep ağa hem de Mahsengen'den ham Telegram'a kelibdi. Qarsak chalamiz kelinimizga, o'lamizga. O'g'lim Ismoil, assalomu alaykum bola. Yaxshimisan? Tamam. Bugun erta bilan Rahim rasmingni yuboribdi. O'g'lim, seni rasmingni ko'rib, yoningdagi yoring, meni qizim, bizga farishta keldim. Ikkingizni, ikkalangizni rasmingizni ko'rib, shunaqa qarab turganimda onang qo'limdan tutib 10 daqiqa qo'limni yubormadi. Ikkalamiz ham bir-birimizga jim boqib turdik. Undan keyin ayang bizni o'g'limiz Ismoil otasi. Kecha alla aytgan bolam bugun kuyov bo'lyaptimi? Men ham ayangga qarab, ha, mana shu o'g'ling kecha alla aytgan bolang bugun kuyov bo'lsa dedim. Ismoil, baxtingni bersin o'g'lim, davlatingni bersin. Meningdek oyog'ing og'rimasin bolam. Meningdek farzandingni kutma musofir yo'llarda. Hamisha sen mening yonimda bo'l, ayoling mening sening yoningda bo'lsin. Farzandlaring ikkalangizni yoningizda bo'lsin bolam. Seni kutib charchadik. Ismoil o'g'lim, ota bo'lib bugun yuragimdan yig'layapman. Hech qachon farzand kutish senga nasib aylamasin bolam. Hamisha har doim har zoting yoningda bo'lsin. O'g'lim, sen baxtli insonsan. Dadasiga chiroyli bir biroz qarsak chalinglar. Ismoil, Ismoil qolganini o'qimayman, mana bu yerga boraman-da. Adangni yozganini qolganini o'qimayman. Do'stim, uni ham yozibdilar-da, qolganini o'qimayman. Qarsak chalamizmi? Faqat qarsak. Men har to'yda she'r o'qar edim. Ismoil, she'r ham o'qimayman. Qo'ydimi? Kelin qaysi dada yig'lamaydi qiz uzatganda? Kelin dadasi ikki satr so'z yozibdi. Qaysi dada yig'lamaydi qiz uzatganda? Farishtadek farzandi chiroy berganda. Bugun oq libosda turibsan qizim, qaysi ada yig'lamaydi qiz uzatganda? Qarsak chalamiz kelinimizning otasiga. Rahmat. Boshqa hech bir narsa demayman, she'r ham o'qimayman, kelinning, kuyovning adasini telegrammalarni ham o'qimayman. O'zinglar o'qib olasizlar xolos. Mana, mana. Opalardan nikoh uzuklari qani ketdi? To'ylar muborak bo'lsin, singillar, opalar, Dinoraxonda. Opalar, opalarga katta rahmat. Nikohlaringiz abadiy bo'lsin. Qarsinglar! Chalinglar bitta keldi kuyovimizga. Endi davramiz keyin olchilar. Bugungi oqshomimizni davom ettiramiz. Yoshlarimiz uchun baxt sozi va soz. Родные мои, для молодоженов первый танец. Желаем успехов, самого лучшего, будь счастливы. Rashidbek, omadingiz bersin do'stim. Qani ketdi vals yoshlarimiz uchun. Счастье, радость, ты моя вся планета. Если тебе Bugun Ko'tanbog' elida xizmat qilgan aziz Leyla Production studiyasiga bitta gulduros qarsak chalinglar. Umar do'stimizga qarsak chalgan insonning qo'li dard ko'rmasin. Gavhar Usmonova qarsak chalib. Umar do'stimizga qarsak chalgan insonning qo'li dard ko'rmasin. Menga qarsak chalsanglar ham, chalmasanglar ham o'zingizlar bilasizlar. Ikkinchi vaqt sizlar uchun Shemon. İkinci vals sizler için. Hey! Şaydan sürmeli gözünün karşı Ceren'in zeyer nedir bakışı dostların hayrandır Zalimin sözleri, zalimlere. Şaylanıp sürmeli, ölümün karşı. Ceren'imin diye, nedir bakışı. Dostların hayrandır, tavus basışı. Gözünün karşı Ceren'imin zeyer nedir bakışı dostların hayrandır tavus basışı zalimin sözleri zalimlere. Şaylanıp sürmeli gözlerin karşı Ceren'imin diye nedir bakışı dostların hayrandır tavus basışı zalimin sözleri zalimlere. Davom etamizmi bugun kechamizni? Ismoil tong otincha qo'shiq aytinglar deb turibdi. Mana Rayim tong otincha qo'shiq aytmasanglar ketmaysizlar deb turibdi. Guldiras qarsak chalaman.